Olamda 197 ga yaqin tan olingan mamlakatlar mavjud. Bu mamlakatlarda 7 milliard 385 milliondan ziyod odam yashab keladi. Pul topish ilinjida muhojiratda yurgan millionlab o'zbekistonliklar uchun eng go'zal mamlakat qaysi? Ozodlik muhojirlarga ular tasavvurlaridagi 3 ta eng go'zal mamlakatni tanlashni so'rab murojaat qildi. Birinchi o'rinda O'zbekiston. Chunki unaqa tabiat zo'r chiroyli joylari bor. Tog'lari o'ziga yarasha, mehmondo'stligi, insonlari. Ikkinchisi Rossiyaning ham chiroyli joylari ko'p, Moskva shahrida ham, mana Vidin ham metroda ham bayramlar boshlangan. Chiroyli joylar ko'p, boshqa metrodalar ham. Chiroyli shahar Moskva. Uchinchisi Turkiya chiroyli mamlakat, dam olayotgan joylar, aholilari yaxshi, mehmondo'stligi. O'zimizda chiroyli davlat. O'zbekiston, Rossiya va Koreya. Dunyodagi eng go'zal mamlakat men uchun Rossiya mana. Amerika. Misol O'zbekiston. Rossiya. Koreya. И я так думаю, наверное, Америка. Birinchi chetda men o'zim jerim qo'yam Qirg'izistonni. Ondan keyin bordilar jer yaxshi bo'ldi deb Moskva. Tan Qozog'iston, O'zbekiston. Albatta birinchi o'ringa o'zimizning yurtimizda Tojikiston. Tojikiston. Fransiya, Rossiya, O'zbekiston, Tojikiston va Rossiya. Birinchi o'zim mamlakatim bo'ldi. Ikkinchi emi Dubaydan boshlasak bo'ladi. Emi anan keyin emi har bir odamni o'zini nima bo'ladi-da u. O'z-o'ziga suluv desa bo'ladi. Tag'i bir bu Amerika desek tag'i bo'lib qo'yadi. Qozog'iston, O'zbekiston, Qirg'iziston. Бұл деген біздің үш мемлекет. Тіліміздегі бір, салтымыздағы бір, бардығымыз бір. Дініміздегі бір, мұсылманымыз, бардығымыз, бір туған еліміз. Şu үш елден бір туған болып жасай береді. Şu. Россия, Қырғызстан, Германия. Мне нравится Турция, Франция и Италия. Америка, Греция и Англия.